Assalomu alaykum hammaga. YouTube'dan bizani kuzatuvchi aziz obunachilarimiz. Kutyotuvmidingizlar shu mashinani va nihoyat bitta soatni bitta qaranglar. 3:31 minutda o'tdi. Ertalab Dubayga uchib ketishim kerak soat 6 da. Sizlar uchun obzor qilib beraman, xudo xolasa inshaalloh. Qo'llavoramiz. Hozir o'zidan bitta layklarni bosib tashlaysizlar. Bittani qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yasizlar inshaalloh. YouTube'ga alohida ana maza qilib ko'rishingiz uchun bunaqa yonnama choz kadr qo'yaman. Xudo xolasa. Mashinamiz bitdi. Mashinani kecha mana ust ko'rinishini olmagan edim. Tak, mashinani yana azgina ishi bor. Polni polirovka, ollarni bronirovka qilamiz. Chunki bu yo'lga yuradigan mashina ko'rasizlar, Tojikistondan kelgan mehmonlarimizning mashinasi. Mashinaning uzunligini qaranglar. Salkam 8 metr mashina, qaranglar. Esingizdan mablag' zakaz qilgan edik hammasini. Xullas, ko'p gapirib o'tirmayman, chunki o'zi o'zim ham shoshyapman. Sirasi mashinaning ichini ko'rsatishdan boshlaymiz, xudo xolasa. Azgina ximskali ish qolgan. Tak, lekin orqa tarafi polni usti yig'ildi o'zi. Tak, eshik qani? Ko'rdingmi, eshikni yoqib qo'yganimni? Assalomu alaykum yana bir marta. Xo'p, kelinglar mana bizning qo'shxonamizga. Xullas, bitta baho berib qo'yinglar, bitta. Ko'rishingiz mumkin, inshaalloh bitta. Ko'pchilik so'rayotuvdi, nechta o'rindiqli bo'ladi? 2ta sedani qo'yasizlarmi deyotuvdi. Yo'q, 2ta sedan emas, 6ta sedani qo'yamiz. Orqaga 4ta, ya'ni bu yoqqa qarab ketadigan sedani va oldi tarafda televizorni oldida 2ta sedani. Ko'rishingiz mumkin. Hammasi eng flowy variantdagi sedani. Bittasini ko'rsatib beraman. Mana mana sedanini ko'rsatib beraman. Ya'ni sedanani qanaqaligini. Qulay bo'lish uchun bizni podium qildi. Esingizda bo'lsa, mana mamma joylari o'zi pastda qaragan edi. Xullas, pol mana mana shunda edi. Bizni mamma sedanani qo'yish uchun podium qilib ko'tardi. Agar boshidan beri kuzatayotgan bo'lsangiz, nimaga ko'targanimizni bilasizlar. Chunki mana balon nomliqimda to'rburchi chiqqan joyi bor edi. Agar hozir topsangiz, biz chiqarib qo'yamiz. Xudo xolisi, sedanamiz eng full variantdir. Bitta dona sedanani narxi 3000 dollar turadi. Faras qilinglar, endi mana shu nechta sedani turibdi, 6 sedani turibdi. Birinchi funksiyasi mana bunaqa qulayligi bor buni. Samolyotlarda bo'ladi-yu, VIP klasslarda mana shunaqa oldida. Shunaqa qulayligi bor. Bu nimaga? Bemalol biznes klassga mo'ljallangan. Kompyuterda ishlab ketsa bo'ladi yoki ovqat yeb ketsa bo'ladi. Bu sedanani o'zi alohida Instagramga ham qo'ygan edim. Polning hamma funksiyalarini ko'rsatib. Tak, hamma sedanamizda xuddi shu qulayligi bor. Bundan tashqari sedani 3ta polojeniyada sovutadi. 3ta polojeniya, ya'ni ventilyatsiyasi bor. Tak, 3ta polojeniyada isitadi. Abagrefi bor qishda. Tak, sedanani polni yotqizib, tak, bu yog'ini tezlashtirib olamiz endi. Tak, mana bitta massaj knopkasi bor, 3ta massaj knopkasi bor. Shunda bittasini bossanglar, uje belinglarni massaj qiladi. Mana buni o'zimga rushni to'g'rilab olaman. Va mana buni bunday qilib ko'tarib qo'yaman. Hozir bemalol o'h, massaj qilyapti. Uxlab ketsa ham bo'ladi. Hali. Xullas, sedani full variantda, juda ham zo'r, qulayligi zo'r. Hozir yana tezlashtirib o'ramiz bu yog'ini. Bezapastni remellar bor o'zida. Yonida kiradigan joyi bor. Xullas, bitta ketayotgan odam uchun juda ham bezapasni. Mana sedanani o'zida joylashgan va ko'rasizlar, ujumi taqildi. Sedani moshni qotgan, 4ta boltni telarni svarka qilib, moshni qilib qotirganmiz. Va yana nima qulayligi bor buni? Tak, mana bu yerdan chiqish uchun mana bunaqa dizayn berilgan, ya'ni bu yoq ozgina bu yoqqa qaraganda kaltaroq. Shuning uchun buni bu yoq tarafga qaratib qo'yganmiz, mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham qulay. Tak, sedana bilan to'liq tanishtirgan umiddaman. Eng qimmat narsa sedana bo'lgancha sedanadan boshladi. Obshivkalarni polni koja qildi, ko'rasizlar, nappa koja bo'ldi. Keyin mana hamma jaluzini bunday qilib ko'tarib qo'ysanglar bo'ladi hammasini. Agar yuragingiz siqilib ketsa, ko'tarib qo'yasizlar, bemalol tashqarini ko'rib ketish imkoniyati bor. 200% plyonka ko'rilgan. 100% sonsiz zashitli plyonka ko'rilgan. Ya'ni 100% qora atarmanli plyonka ko'rilgan. Bundan tashqari svetilniklarga e'tibor berasizlar. Juda ham anu nima desa bo'ladi, anu boshqacha bo'lishini xohladuvdi bu mashinamiz. Hech qatta ko'rilmagan svetilnik. Bundan 3ta qo'yilgan. Mana shu qarasam bo'sh bo'lib qoldi xullas. Nima qilishni bilmadim-da. Mana mana svetilnikni qo'yib yubordik. Patologga e'tibor beringlar, patologga, qaranglar patologga. Esingizda bo'lsa, mana mana bitta rasm chiqarib qo'yamiz degan edi. O'sha dizayn bo'yicha qildi, lekin qo'shimcha kiritdi. Mamatga sarv palasalarini berganmiz. Bu ham 2 xil, 3 xil ko'rinishda yonadi. Ya'ni ko'rasizlar, faqat sarv patsetki bo'lib ham yonadi. Ha, lyuks raz aytib ketaman. Mamat chetini plastmassasi qoldi.
Lekin ruchnoy qoldi. Lyuk mana bunday qilsanglar lyuk ochiladi. Chunki lyuk bo'lmasa bo'lmaydi. Baribir odam dimiqishi mumkin. Lekin o'zi hamma funksiyalari, ya'ni konditsionerlari, hamma pechkalari ishlaydi. Mana shunaqa saruv holatda bo'ladi. Mana buni ko'rasizlarmi? Mana buni. Mana pultini qaranglar, mana pultini. Mana bunday qilsanglar boshqacha rangini. Bunday qilsanglar endi boshqacha rangini. Mana nima deyapti? Ovozga. Bir, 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 bir. Ko'rasizlarmi? Ovozga. Xohlasanglar bunday qilsanglar mana bunaqa kamalak bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Juda ham chiroyli. Tak, sizlarni chalg'itmaslik uchun paka bitta rang qilib qo'yamiz. Mana mana shu rang yoqadi menga. Sarig'i o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Sarig'i o'chirib qo'ysa to'mliroq bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Mana chiroyli bo'ldi. Samolyotlarning ichi bilasizlarmi? Mana shunaqa rang yonadi, bor. Samolyotning ichiga o'xshab, mana shunaqa taku dam olib ketadigan joyda mana. Mana buni ham polni yotqizib olinadi. Televizor shunday pulni olinadi. Televizor shunday yoqiladi. Televizor shunday qo'yiladi. Televizor akustikasini ham sizlarga hozir ko'rsataman. Keyingi safargisini xudo xohlasa galasov upravleniya qilamiz. Chunki hozir buni elektronik sistemasini biz oddiy analogiga qilib ulaganmiz. Lekin polni bitirgandan keyin shu narsa xayol kelib qoldi. Ana Alisa bor-ku, o'sha Alisani xudo xohlasa o'zbekcha variantini topib, Alisani Odina deb qo'yamiz-da otini. Odinaga gapirtirib, polni svetlarni o'chirib yoqishi, televizorlarni tushib chiqishini hammasini shu Odinaga qildiramiz. Podsvetkalar bo'ldi. Mana menga e'tibor beringlar, mana menga qaranglar. Podsvetkani qaranglar. Xullas bo'tdan o'sha aytganimizdek konditsioner tushadi. Ya'ni tepadan har bitta passajir tepasida ikkitadan deflektor joylashgan. Uni ko'rasizlar, ikkitadan deflektor joylashgan. Tak, bu yoq tarafda 5 ta, bu yoq tarafda 5 ta deflektorimiz joylashgan. Ya'ni sovuq bilasizlar, pastga tushadi. Issiq pechka oyog'i tagida bo'lgani uchun tepaga chiqadi. Mana pechkani havo chiqadigan joylarini ko'rasizlarmi? Bunaqa nikkillarni top kelib qo'ydi-da, mana nariyoq tarafi. 4 ta oyog'i tagidan issiq beradi. Ya'ni qishda sovib qolmaysizlar, yozda isib ketmaysizlar. Tem bo'lik, sidenada isitadigan, sovutadigan funksiyalari ham bor. Rossiyada A1 tuning bor-da. Mana shunaqa qilgan ekan. Vafshe chiroyli chiqdi. Keyin biz ham bolalarga aytdim, shunaqa qilinglar, biz ham dedim. Yana bitta asosiy joyi, ko'chkasi. Mana hamma ko'rasizlar. Bu yerda knopka turadi. Knopkani mana bunaqa rangga bo'yattirishga berib qo'ygan edik. Uje soat mana boyga aytganimda 3dan 42 minut o'tdi. Kechqurungi yarim kechasi olganman bu videoni. Qarachi, bu yerda knopka turadi. Bitta bossanglar ochadi, bitta bossangiz yopadi o'zi. Endi biz uni bunday tekkizamiz. Dadam, marhamat. Qalay. Mini house yashirib qo'ydim hamki. Tak, bu yerda nima bor? Bu yerda mikrovlnovka bor. Tak, xolodilnik bor. I kofe mashina bor. I bu yoqda apparaturani o'chirib yoqadigan funksiyasi bor. Bu yoqda garderob bor. Mana qaranglar. Bu chiqadi, kiyimlar chiqib ketib ilasizlar. I bu yoqqa yana dalchi tiqib qo'yasizlar. Eshikni yopamiz. Tak, bu yoqda nima bor? Bu yoqda inverter bor. Ya'ni hozirgi turgan narsalar, xolodilnik, mikrovlnovka, bu mana kofe mashina bilasizlar ichida teni bo'ladi. Ya'ni katta tokda nagruzkada ishlaydi. Shuning uchun mana shu inverterdan qo'yganmiz. Inverterimizning o'zini narxi 1000 dollar. Yonidagi ana geliy akkumulyator bilan. I buni yana qilamiz, yopiladi. Xullas elektronni ochiladi, elektronni yopiladi. Yana bitta ko'rsataman sizlar uchun. I yopildi. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Endi mana kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Endi bu yo tarafga o'tamiz. Stol ustiga qaraymiz. Ofis varianti. Bu hali oxirgacha qotmadi. Bolalar xotirishadi. Aytdim-ku, bir ikkita challalari bor. Ko'zingizni yumib turasizlar. Tak. Ko'rasizlarmi mana buni? Tosh. Tosh qildik mana shuniki. Cheti koja bilan tikilgan, ko'rasizlar. I mana mana bu yerda bezprovodnoy zaryadka. Ko'rishingiz mumkin. Esprovodnoy zaryadka. Tak, bu yoqda ichimlik qo'yadigan joy, bu oldi bilan aloqa. Bir, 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 bir. Ochvor, ochvor desanglar, ochvoradi. Oldi bilan aloqa. Tak, bu yoqda ham xuddi shunaqa. Tak, bu planshet, bu o'zimizning planshet. Planshetni ham qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. I mana bu narsaga planshetga juda ham qulay, ya'ni boyiga aytgan narsa, misol uchun agar bu yerda narsa yozuv chizuvlar, xullas pergavor bo'lib turgan paytda mana bu yerda bemalol planshetni qo'yib, takoy o'zimni biznes klassdek his qilyapman, biznesmenlardek his qilyapman, уже deydi, mana bu yerda bemalol qo'yib, takoy ishlarni qilib ketsanglar bo'ladi. Bo'ldi, aka. Bo'ladi, aka. 5 million dollar. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Qachon dogovor qilamiz? Bo'ldi, mana firmangizga o'tdi, aka, уже pul deb turib. Mana shunaqa xayolda o'zimizcha hazil albatta. Shunaqa biznes klassga mo'ljalladik buni, ya'ni
Buni oddiy odamlar qildirmayapti. Hozirgi yetayotgan summalarni haqiqatda gaplashadigan odamlar qildiryapti. Tak, bu yoqda yana jaluzisi bor. E'tibor berayotgan bo'lsangizlar, har bitta sideniyani oldida jaluzisi bor. Mana buni oldida jaluzisi bor, buni. Faqat buni oldida jaluzisi yo'q. Nima bilasizlar? Chunki bu yerda perevodchik o'tiradi. Perevodchikka nima kerak? Yo'q, bunda ham bor ekan. Qaraylik. Mana. Tak, bunda ham bor ekan daje. Bu yerda televizor bor. Televizor ham tushib chiqadi. Sim otkroy. Desanglar. Ay, o'zi Alisani kattasi o'tiribdi. Tak, oldi yig'ilmagan hali. Islom qalay? Bo'ldi. Ko'rasizlar, mana bu tarafda ozgina noqulay bo'lib qolgan. Mana endi oyog'im kattaligi uchun yerga tegmayapti. Etom mana bu yerda ana o'sha perevodchik o'tiradi. Anaqa nevajnik, короче. Bu yoqda bizda yana bitta bezprovodni zaryadga turadigan joyi bor. I pastda agnonish yutilib turadi. Subwoofer bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana bitta subwoofer. I bu yoqda 3 ta kolonka. Mana bitta, 2 ta, 3 ta kolonka. I orqa tarafda yana 2 ta kolonka. Chap o'ng. Xullas mono stereo subwoofer akustika vashcha vishi urgindi. Xullas bu juda katta proyekt bo'ldi. Yani, gapirishga oson-u, lekin bolalarimiz baraka topsin, juda ham zo'r ishlashdi. To'g'ri qiyinchilik bo'ldi, boshqa bo'ldi, lekin yani, bitta ko'rgandan odam mazza qiladi-yu. Uju chiqib ketdi charchoqlar bitta ko'rganini o'zida. Xudo xolisi bu birinchi proyektimiz, ya'ni avtobus bo'yicha. Undan oldin videolar qilganmiz, uni hali ham qilamiz videolarni, xudo xolisi. Undan keyin yana inshaalloh davom etadi. Hozircha ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarimiz shu edi. Savol beraman, kommentariyada o'zingizlarning javoblaringizni yozib qoldirasizlar. Sizningcha bu avtobusga nech pul ketdi? Taxminan sideniya narxlarini bildinglar, polni ko'rsa bo'ldi. Oyontigi qolib ketdi-yu, oyontigi tarket bo'ldi, qaraylar. Tarket bo'ldi i ko'rasizlar, patsvetkalari yonmoqdi. И полный шумизоляция bo'ldi mashina, hamma joyini polni shumizolyatsiya qildi. И nappa koja bilan ishladi. Patologlarni alkantara qildi, LED patolog qildi, xullas sideniyani qimmatlari qo'yildi. Olgan odam mazza qilib haydashi uchun. İnşallah bizani Tojikistondan kuzatayotgan mijozlarimizga Tojikistonga mana ketyapti. İnşallah Navoiyda ko'chada ko'rib qolsanglar, ana tuyni hovusi atmetga qilib qo'yasizlar. Videoyimiz qiziqarli bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yinglar. Bizdan xudo xolisa yangi proyektlarni kutib qolinglar. Inshaalloh sizlar bilan keyingi yangi proyektlarni ustida inshaalloh ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Birodam mana to'r osh o'tdi bo'ldilar. Okiga bitta like.